Osuda yurtdan faiz baraki aramaydı. Mehr muruvvat, xayru saxovat, o'zaro hurmat qaror topib, odamlarning ertangi kunga ishonchi, hayotga bo'lgan muhabbati yuksalaveradi. Bularning bari yurtimizda tinchlik va osoyishtalikning barqarorligidandir. Buni qadriga yetish, ko'z qorachiqdek asrab avaylash har bir fuqaroning muqaddas burchidir. Shu kunlarda Andijonda viloyat prokuraturasi hamda hamkor tashkilotlar ishtirokida keng qamrovli profilaktik tadbirlar o'tkazilmoqda. Hozir shu haqda Andijon viloyatida xavfsiz mahalla, xavfsiz xonadon maxsus profilaktik tadbirlari o'tkazilmoqda. Mazkur tadbir jamoat tartibini saqlash, tezkor kriminogen vaziyat barqarorligini ta'minlash, sodir etilishi mumkin bo'lgan jinoyat va huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olishga qaratilgan. Xo'sh, uning samarasi qanday bo'lmoqda? Birgina Andijon tumanida tuman prokuraturasi, ichki ishlar hamda Milliy gvardiya xodimlari hamkorligida keng qamrovli tadbirlar ko'lami yanada ortdi. Huquqbuzarliklarni oldini olish jinoyatchilikka qarshi kurash sohasida videoselektor yig'ilishi bo'lib o'tgan. Ushbu yig'ilishda jinoyatchilikka qarshi kurash kriminogen vaziyat barqarorlashtirish bo'yicha bir qator vazifa va topshiriqlar berilgan. Ushbu asosda O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi, Ichki ishlar vazirligi, Milliy gvardiya tomonidan qo'shma qaror qabul qilingan. Shu asosda viloyatimizda ham viloyat hokimi, viloyat prokuraturasi, Ichki ishlar boshqarmasi, Milliy gvardiya tomonidan qo'shma qaror qabul qilingan. Ushbu qo'shma qaror talablari asosida hozirgi kunda tumanimizda qizil hududga tushgan, ya'ni jinoyatchilik oshgan 17 ta mahalla fuqarolar yig'inlarida og'ir va o'rta og'ir jinoyatlar oshib ketgan 5 ta mahalla fuqarolar yig'inida qolaversa, olis hududlarda joylashgan mahalla fuqarolar yig'inida huquqbuzarliklarni oldini olish bo'yicha profilaktik chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Bu borada o'tkazilayotgan chora-tadbirlar bevosita Andijon tuman prokuraturasi, qolaversa prokuratura organlari tomonidan doimiy nazoratga olingan. Xavfsiz tun tadbirlari ham o'z samarasini bermoqda. Hamkor tashkilotlar ishtirokida asosan savdo do'konlari va aholi gavjum joylarga nazorat kameralarini o'rnatish, jamoat joylarida xavfsizlikni ta'minlash, fuqarolar bilan xushmuomalada bo'lish, bemaqsad yurgan yoshlar bilan profilaktik suhbatlar tashkil etish tadbirlarning asosi hisoblanadi. Shu kuni kompyuter o'yingohlarida yoshlar bilan suhbatlar tashkil etildi. Shuningdek, savdo do'konlariga o'rnatilgan nazorat kameralari faoliyati afzalliklari tushuntirildi. Men Qo'shara mahalla fuqarolar yig'ini profilaktik inspektoriman. Bugun tungi xizmatga sherigim Yuldash Abdurasul bilan birga xizmatga tushganmiz. Biz tungi xizmat davomida shubhali ko'ringan avtotransport vositalarida bemaqsad yurgan fuqarolar bilan profilaktik suhbatlashib, ularda shaxsiga aniqlik kiritamiz. Bizning asosiy vazifamiz tungi xizmat davomida jinoyatchilik huquqbuzarliklarini oldini olish kiradi. Mahallalarda jinoyatchilikka qarshi murosasiz muhitni yaratish, eng avvalo huquqbuzarliklarning sodir etilishi sabablari va shart-sharoitlarini barvaqt bartaraf etish, aholining huquqiy madaniyatini oshirish, ularda qonunga hurmat hamda qonun buzilishining har qanday ko'rinishiga murosasizlik tuyg'usini singdirish yo'li bilan huquqbuzarliklar profilaktikasini ta'minlashda jinoyatga qarshi kurash haqiqati va adolati tizimi asosida har bir sodir etilgan jinoyat shu kunning o'zida keng jamoatchilik o'rtasida muhokama qilinishi yo'lga qo'yildi.